Mən bir kim qop təşəb getgən, he? Mən olsun. Saçmı mən bu cümlə? Küçüğüm ölüyüm. Mən olsun. Okuma gəndə yaşla bana, dolaştırış bunu. Bir tüke çarar mı yani? Bugün Farhat akamızın bulgen günleri yiyek. Ne mi şıkkı yiyiniz, bilas mı? Ne mi şıkkı yiyiniz? Ne mi şıkkı yiyiniz? Çay anlı mı? Çay anlı mı? Orası nokta değil. Ara yüz akpoğu geldi, hoş Pişken ha bula? Kaçırıverim ama şunu yanıp da vereyim. YouTube'a çıkarsın da. Çıkarın da bak. Rahmat ağa. Müzik ağa uçuruyla afters gibi var. Ustala gitar uzak var yalnız. Isık da. İşle şey yaptı bari bur. Get go. Yok ustalar. YouTube'a çıkıp gitmeyle dedi. Akan YouTube'a koyu varanız. Like basıyla dostlar. Aziz dostlar, hazır havuzumuz başta bitip kaptı. Hazır barağımız uçucu oluyor ve havuz ağızıga işik aldık. 180 bin sonu akanımız kibirdiler. 180 bin aldık. Kim? Mamı turbanı aldık. Hava çıkıp duruş için. Endi u yoqda nima gap? Borib sizlarga ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Matka bilasizmi? Ha, Matov. Matka do'stlar, sizlar bilan har doimgidek men Hasanman. Do'stlar, yana bir bor keldik opamiz uyiga. Suv orqadami? Mesela ana tarvuz çureli. Yüz sen bunu alır. Yes, selamun aleyküm. Hormay izle. Selamun aleyküm. Farkanın. Ne ses çatıyorsun? Ye, bitti gözü. Bitti koptu ki. Tarvuz hayır koyamaz. Bitti koptu gözü. Havuz içini kursat var ince operatör. Yakışmış izle. Çarçın yapsın ama. Kırmızı da gel. Rahmat. Mamunun, koyu varın. Mamunun, koyu varın. Çok çok sağ ol beni ayı. Bugün 23 Ağustos. Fazla bana. Havuz kuruş jarayandamız. Fazla. Ha? Ha. Çıkış balam mı? Çıkış balam mı? Balam mı? Yana kurtarın ha. Üstü yapıladı şimdi. Bugün 23 Ağustos bayram ekan, koşarak bayram. Bugün Farhat akamızın bulgen günleri ekan. Havadet ayağımı ekan, tabrikleyemiz. Kamandamız namıdan patarik okuyorduk. Kabul kovalasız. Şorun sizler için acayip bir reklamanı tavsiye kılmakçı. Ben kimdeki Rusya'dan Kazakistan'a kırdı çıktı kılmakçı olsa ekrandaki telefonu telefon kılasla. Cemşit akamız şanslı ve hamyon bop narhlarda kırdı çıktı kıveradılar. Ve asası ise yeşil pasport diyem. Benim olu kırdı çıktı kısayla boladı. Telefon qilamiz. Assalomu alaykum. Mana yashil pasportda chiqmoqchilar bo'lsalar ham bemalol. Pechatini ochinglar. Mana 22-chi chiqtada o'tib kelyapti mana akamiz. Pechat mana. Granisa
O'zingki ana 22 22 migratsion kartasi. Rahmat. Bir ko'ring, sovg'alarni ochib ko'ring qizlar. Tabriklaymiz. 100 yoshlarga kirganda ham. Shunaqa ko'rishaveraylik. Shunday bo'lsin. Kommentariyada tabriklab qo'yinglar. Farhod akamiz o'zlari o'qiydi bittalab. Tabriklab qo'yasizlar. Rahmat. Necha kirdi sovg'a aka? 39 yosh. 39 yosh. Bir o'yin kulgi qilsak zo'r bo'ladi. Qasr, kechiroq. Kechiroq qilamiz. Qanday bo'lyapti? Issiqda charchamayapsizlarmiz? Yo'q, issiq ham tortildimiz, ha? Salqin tushib qoldi. 2-3 kundan beri salqin bo'lyapti. Oz qoldi o'zi. Shikaturkasi bo'ladigan. Bugun shikaturkasi bo'ladi. Kechgacha ham qolmaydi bu. Faqat qurish qoladi. Ertaga qursa, o'zi ertaga suv solsa bo'ladi, ha? Kechlarga. Nima qilib tugatib qopoqlarni qo'yamiz. Tashriq ketamiz, ha? Kechgacha ishlaydi. Yoki bo'lmasa boshqa ish qilsak ham bo'ladi. Qanday olib keldik? 50 kg ekan bo'ladi. Ko'rma. Ko'ringchi. Qopqog'i. Ha, qopqog'i. Tushunamanmi? Asha, qo'yamiz. Bo'ladi, zo'r bo'laman bundan. Qadaki mana ichida qoladi-da, mana shu yerqacha. Sirlar mana shunday turadi-da bu. Yemin olsam bitta odam kirib chiqsa bo'ldi-da, yuvish kerak. Ichiga ham? Ya, yerdan turbasini qo'yamiz. Havo almashib turadi. Hozir baklashga deb tashlayapmiz biz. Baklashga olib kelyapmiz suvdan. Ha, mayli. Suv masalasi hal bo'lsa, keyin zo'r bo'lar. Dilshot aka nima qilyapti? Dilshot aka. Dilshot aka, mana bu ishni boshla. Bu qanday ovqat? Cho'rva. Cho'rva bu, kecha aytgandi, cho'rva. Kecha eshitib qolgansiz-da? Ha, eshitib qolgan. Yo, videoni ko'rishganmi? Qochadi kamera. Kameradan qochmang-da, Dilshot aka. Yaqiningiz siz, nima qilib qo'yganingizni bilasizmi? Nima ish qilib qo'ydingiz? Yaqiningiz siz. Tushunmadim sizga. Yaxshimiz. Qanday bo'lyapti aka? Yaxshi, xudoga shukr. Charchamayapsizmi? Ishda. Boshlab yubordik, ustalar. Yordam berib. Ertaga hovuz bitarkanmi? Yo'q, aka, gap yo'q. O'xshaydi, boshqa birov yana o'zlari qilar kerak bo'lsa qarab o'tira, yordam qilyapti-da. Ha, akamiz o'z. Nima kerak bo'lsa top beryapti. Mehnatdan qochmaydi ekan-da akamiz o'zi ham. Kravatlar yig'ishtirib tashladingizmi bu yoqqa? Ha. Endi bitgandan keyin taxlanadi-da. Qayerda qolamiz aka? Bu yerdan quduq qazsinmi? Ana qazsa. Chiqmaydi. Sho'r suvda? Anomi. Birovi. Prochnaka. Mana shuda. Yo'q, shuni shirin suv chiqmaydi menga. Yo'q, mana 12 metr qazilganmi shu? 12 metrdan mana shunaqa sho'r suv chiqyapti. Va suv ham g'alati ekan, qo'l yuvdim, shu hidi bor ekan qarang. Hidiki. Hidi bilinib turibdi-da. Buni ichmas, yuvunchangga ham ishlatib bo'lmaydi-da. Shuning bu suvni вообще ishlatmaysiz ekan, hovuzdan ishlataverasiz. Shunday qilamiz. Akamizdan bugun jo'natyapti Toshkentdan bayagi plastik rekalarni. Jo'natib olsa. Bu remont bo'lsa. Opa, sizni ko'rpa to'shaklaringiz bormi yo'qmi? Bor-da. Qayerda? Qolganlar qolsa bo'lmasin deb kelinlik ko'rpa to'shaklar. Mebel, hammasi bormi? Bitta opamiz bor ekan Surxondaryodan. Shunga ko'rpa, to'shak, mebel hamma narsasi komplekt turgan ekan. Siz videosi ko'ribdi, shunga beraman deyapti. Nima deysiz? Hamma narsa bor ekan, mebel, ko'rpalar, hamma narsa yangi, pardalargacha hamma narsa yangi turgan ekan. Bir gazel qilib bosib kelish kerak bu yerga. Shunga bir xonasi bitsin, keyin olib kelamiz deb aytdim. Hozir keyin opamiz chet elda, endi Rossiyada bo'lsa kerak-da. Hozir telefon gaplashtiring, kiyim kechaga ham jo'nataman, deyatdi, razmerlarni so'rab. Razmer. Bir hozir telefon qilaychi, ishlasa agar gaplashsangiz. Razmerlarni aytasizmi, bir gaplashib ko'rasiz-da. Ko'rdim videoni, rahmim keldi. Yordam qilay dedim, dedi. Alo.
Opa mana keldik opaning oldiga. Gaplashasizmi? Aha. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Sizlar yaxshimi? Charchamasdan yuribsizmi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Charchamasdan yuribsizmi? Ha, rahmat, xudoga shukr. Qiynalmasdan. Rahmat. Qichalaringiz yaxshimi? Yaxshi, ha, rahmat. İşlerini boşlayıp ordiler mi? Ha, boşlayıp oluştu bana. Bugün havuzumuz biterdi, Xudo xohlasa. Ötte su sol veramiz dişopta. Keyin o'sha o'sha o'zimiz turadigan uyda remont qilib berishayotgan keyin. Opajon, razmerlaringizni aytasizmi menga? Hazirim shu videodan ko'rgan bo'lsangiz kerak, bo'yim kaltaroq. Baribir videoda nimada boshqacha ko'rinadi. Endi uzoq joyda ekansiz. Shartmas edi opajon. Shuncha tashvish sizga nima bo'ladi-da? Ovraga bo'lmasa. Yo'q. Duo qilasiz. Menga ham sizni qizlaringizga o'xshagan farzandlar bersin Alloh. Ha, Allohim bersin farzandlar sizga. Itaysiz to'la farzand bo'lsin. Allohim. Umringiz uzoq bo'lsin. Shunchalik eslab ehson qilib, meni eslab, menga shunchalik mehr oqibat ko'rsatganingiz uchun Xudo u sizdan rozi bo'lsin. Mana qaytmasa ham sizga Xudodan qaytsin. Rahmat, rahmat. Hozir qayerdasiz? Men Moskvadaman. Ha. Chet eldansiz. O'zingiz qayerdansiz? O'zim Samarqanddaman. Ha. Samarqandli ham yurtizam keluvdilar. Aka, Ulug'bek aka. Kirmoshini berdilar, videoni kuzatib boratgan bo'lsangiz. Ha, kecha ko'rdim. Hammasini ko'rib chiqaman. Kiyim kechalar berdilar, produktda. Bo'lmasa shu nima akaga ayting, razmerlaringizni menga yozib tashlasin. Qizchangiz 3 oylik-a? 4 oylik bo'ldilar. Bugun 25mi? 25-inchida ertadan keyin 4 oylik to'lib 5-inchi oyga ketadi. Ha, 5 oylik bo'ladi. A, katta qizchangizchi? U 2.5 yosh. Martga 3ga to'ladi. Bahorga. Ana nima jo'natsam bo'ladimi? Janchalarimning kiyimchalari bor-da, chiroyli. Ular ko'p kiymagan, ko'plarini nima qilmagan. Jo'natsam bo'ladimi? Ha, mayli. Ya, ichida yangilari ham bor. Nimalar olib jo'nataman Moskvadan, narsalar olib jo'nataman. Keyin ana u akaga nima qilishadi? Pasilka bo'ladi. Ha, bo'ladi, rahmat katta gapijon. Shunchalik qilyapsiz, men qanday sizni yo'q deb nima qilaman? Hamma narsa Xudodan so'rovdi, mana shunchalik bo'lib ketishini men o'ylamagandim. Hammaning e'tibori menga-da hozir. Hamma mani g'amimni yeb Moskvadan, Tojikistondan, ertalabdan usta tog'imizga Tojikistondan birovga telefon qilgandir. Aka telefon qilgan, hamma ustamizga ham telefon qilib, siz charchamayapsizmi, mustahkam qiling, sifatli qiling deb ular ham telefondan nima qilyotishibdi. Bir umrga bo'lsin. Shunday bo'lsin, hammadan Allohdan o'zi rozi bo'lsin. Hammamiz ham bir bandamiz. Shunchalik chetda qolmaganimdan, yerga qolmaganimdan, shunchalik e'tiborda bo'lganimdan men juda ham xursandman. Ham yurtlarimiz hammalari qo'llab-quvvatlab shunchalik qilishyapti. Katta ish bo'libdi uyimizga. Aha, uy bitsa agar qizchalaringizni olib keling Moskvaga aylantiraman, xo'p? Mayli, rahmat katta. Agar xo'p desiz, biletini ham jo'nataman sizga. Mayli, rahmat opajon. Biz Qarshidan chetga chiqmaganmiz-da. Toshkentga ham bormaganmiz. Rahmat katta ekan. O'zi shunaqa bo'ladi, hech qayerga chiqmagan odam birdaniga chetga chiqib ketadi. Rahmat katta ekan. Ismingiz kimdi opa? Men sizni ismingizni bilay. Qiyomatli opa singil bo'lib qolamiz. Mehribon. Ismingiz jismingizga mos ekan. Yo'qmi? Bor, xo'jayinimniki.
Agar xo'jingizga bo'lsa, mumkin bo'lsa menga tashab qo'ying. Men sizga telefon qilaman o'zingizga. Akalarni ha deb nima qilavermayman? Mayli, xo'p. Xo'pmi? Mayli. Akaga ayting, tashab olsin nomerlaringizni, men sizga telefon qilaman, posilkalar jo'nataman. Xo'p, mayli. Mayli, mayli, akajon, mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Mayli, sog' bo'ling. Siz ham charchamang. Mayli. Mingdan ming rahmat, opajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Mayli, rahmat. Siz ham sog' bo'ling, bolalaringiz baxtiga. Rahmat, opajon. Salomat. Mayli, sog' bo'ling, charchamang. Ishlaringizga omad. Hozir biletam jo'nataman, aylantiraman sizlarni. Moskvaga kelasizlar deydi. Uylar remont bo'laversin-chi. Keyin hoz nomeringizni tashab qo'yaman, eringiz nomerini. Keyin gaplashib. Gapir, Jasmin. Uyqusi kelganmini hech kim uxlata olmayapti. Uxlasam bo'lmaydimi? Men uxlamayman, Jasmin. Ovqat yesin-chi? Ovqatimiz tayyor. Birga kirsanglar, sho'rva qilganman bugun. Ha. Samarqandli aka go'sht olib kelgandilar, bir ikki uch kilo shuni. Kecha osh bo'ldi, bir kun quyuq, bir kun suyuq. Ustalarimizga qo'ldan kelgancha shirin-shirin ovqatlar qilib beramiz. Ertaga xamirli ovqat qilaman. Mantimi, xonim. Uyga kiringlar. Mayli. Choy qilganman, dasturxon hammasi tayyor. Mayli. Abit qilganlaringiz yo'qmi hali? Endi. Endimi? Ha, ayog'i yashil. Chayonnimi? Duosini o'qidingiz. Ana unga sop qo'yganlar, ushki ham. O'ldir endi, men dedim. Idishga sop qo'yganlar, shamol edi. Shamol. Chappa bo'lgan. O'ldirmagan, shunday xafa bo'lib qoldim. Yana kelar u dedi. Men bloklarni arasidan chiqdi. Necha marta ko'rgansiz chayon? Uydan o'ldirdim, bitta bey deydi, men deb qichqirar ham. Ayang yordamlashdi ayang yordamlash. Qani choni latta. Suv tashlasiz, men oqasiz tashlayman. Qani choni latta. Shuni so'ng. Shuni o'tasam bo'ladi. Turing. Qanday razmerlar? To'g'ri tushdimi? Razmer joyida. O'zimniki ekanda. O'zingizga ekanda. Obunachilarga bir salom deb qo'ying. Salom, hurmatli obunachilar. Like bossa charchamaydi. Ey gap yo. Rahmat sizga. Mana bu yerga kim qop tashlab ketgan, e? Mana bu sochmi, mana bu jummi? Kuchim o'ligimi mana bu? Mana nima o'zi?